Bu insonlar mag'lub bo'lishdi. Sal oldinroq minglab armanlar bu joyni faxrlanib vatanim derdi. Endi esa yo'q. Oilalar kelajagi mavhum safarga otlanishgan. Urushni to'xtatish shart sifatida Armaniston 30 yil oldin bosib olgan hududni Ozarbayjonga berdi. Sulhni himoya qilish uchun Rossiya harbiylari kiritildi. The war is over. Urush tugadi. Bu joy Armaniston nazoratida qoldi. Ammo ko'p odamlar ketyapti. Ular sulh shartlari noaniqligidan o'zlarini xavfsiz his qilmaydilar. Stefan shulardan biri. U Amerikadan kelib do'kon ochgan. Mana bu do'konining ahvoli. Ozarilar bilan yer bo'lishni istamay, odamlar ketishmoqda. I do not feel safe. Men o'zimni xavfsiz sezmayman. Kelajak mavhum. Lochin Armanistonniki deyishyapti. Uning ma'nosi nima, men bilmayman. Meni kim himoya qiladi? Rossiya tinchlikparvarlarimi? Javob yo'q, savollar ko'p. 10 minglab armanilar uylaridan ayrildilar. Endi esa ular qochqin. Rusanna o'qituvchi, ikki bolasini urush joyidan olib qochgan. O'zim bilan faqat oilaviy foto albomimizni oldim xolos. Bolalarimga endi uyimizga qaytmaymiz desam yig'lab yuborishdi. Ular bu yerdagi maktabga bormoqchi emas. O'zlarining eski do'stlari bilan birga bo'lishni xohlashadi. Boshqa bir oila, boshqa bir musibat. Rassom Kamsar 22 yoshli o'g'lini 2 oydan buyon izlaydi. Men o'g'limning suratini ko'p chizganman. Mana bu pianino chalayotgani. Kamsar, o'g'lim xushmuomila, o'qish va musiqani yaxshi ko'rardi deydi. O'g'li urush jabhasida bo'lgan, ammo 2 oydan beri daragi yo'q. O'g'lim qaytganimdan keyin ikkovimiz studiya ochamiz degandi. Qaytishini kutib rasmlar chizayapman. Agar shu umidim bo'lmasa, men yasholmayman. Kamsar va boshqa ko'p armanilarning qisqa, ammo shafqatsiz bu urush jarohatlarini unutishlari qiyin bo'ladi.